Oyi, qornim ochdi, bu narsa bering. Tur. O'zingga biror narsa tayyorlab ol. Ustimdan kulyapsizmi? Nimadandir boshlash kerak odam. Bugun o'zi mashqlar jonimga tegib ketdi. Qanaqa qiynalganimni o'zingiz ko'rdingiz-ku. Bolam, bu ham bitta mashq, o'rganib ketasan. Hech bo'lmasa o'zingga biror narsa tayyorlab olgin. Atayapdan shunaqa qilyapsiz a? Sog'lom bo'lganimda bunaqa qilmassiz. Sizga kerak emasman, to'g'rimi? Menga qara bolam. Men har doim yoningda bo'la olmayman. Tushundingmi? Bir nimadan boshlagin. O'zingni qorningni o'zing hech bo'lmasa to'ydirishga harakat qilgin. Mashq qil. O'g'lingiz ko'proq mashq qilishi kerak. Uni mustaqil bo'lishga o'rgating. O'xshadimi? O'xshadi. Keling, sizga ham tayyorlab qo'ydim. Birga yeymiz.